Rasulullah'tan ey Rasulullah men yaxshiligimni kimga qilsam bo'ladi debdi. Men o'zimni onam qani ekan. Rahmat. Voy o'tay bo'lib qoldim. Voy kecha meni qo'rqitib yubordingiz-ku. Sizni qo'rqitmaysan endi. Baba. Qarachi. Bunda yo'q bo'lsa kerak. Og'ir yuklarni ko'tarmasam ham bag'ri tokchalar chiroyli qilib tozalab qo'yish. Yor aka, nima qilyapsiz somga chiqib olib? Yo'q, chiqib lekin olib. O'g'ilar, obunachilar to'shaklarni ham olib qo'yib yotgani. Rahmat, rahmat. Mana kim aka? Masha bitguncha ham oshiqib bersangiz ham mayli. Ezmarog'idan bo'lsinmi, shoxidan bo'lsinmi? Ezmarog'idan. Ola jonim, ola jonim deb. Xo'p bo'ladi. Nima kaming bor? Kaming nima? Mana oshimiz pishdi. Endi ustalarga olib boramiz doimgidek. Assalomu alaykum, Saxovatuz kanalining ashaddiy obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana bugun yana yenam oldiga keldik. Xudo xohlasa bugun ham ustalarga ovqat qilib beraman, qo'ldan kelguncha osh qilib beraman. Azizlar, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun rahmat. Kattakon kecha enamcha mazalari bo'lmagan. Hozir kirib endi hollaridan xabar olamiz. Albatta, videolarni chiroyli-chiroyli tarzda chiqaramiz. Videolarimiz yoqadigan bo'lsa like bosishni unutmanglar azizlar. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Hozir endi enam oldiga kiramiz. Ken shirin onam qani ekan? Asal onam qani ekan? O'zimni onam qani ekan? Rahmat. Onajonim, mehribonim, yuzlarimni qizil qilgan onam. Ahay, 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 ahay. Voy onajonim, o'zimni mehribonim. Sog'lig'ingiz qalay, ona? Voy o'tay bo'lib qoldim. Voy kecha meni qo'rqitib yubordingiz-ku. O'shana bo'lamanda. Orib qoldim-ku. Orib qoldim-da. Mana ham orib qoldim uyga borib. Ha, aytdim. Kelmadi, bu nima bo'ldi ekan dedim-ma. Ha. Yaxshimi, ta? Yaxshimi. Kecha qo'rqitib yubordingiz-ku meni. Ha, men o'zimki. Ha. Oyog'ingiz og'rimayaptimi? Og'rida, davolandim o'zim. Davolandingizmi? Ona? Ha. Yo'q, eshikda. Eshikda sovuq kiryapti. Qo'lingizchi qo'lingiz, yaxshimi qo'lingiz? Qo'lim endi nima qilay? Xamir qildim. Ha, men kelib qilaman dedim, ona. Xamirda qildim, mana yaydim. Qurxon endi pishgandan keyin o'qib qo'yasiz? Oldidan o'qidim. O'qidingizmi? O'qidim. Tanjoni sog' bo'lsin, minglarga kiring, ona menga. Mani baxtimga sog' bo'ling, ona. Rahmat. Rahmat. Baxtli bo'lgin. Bilayim. Baxtli, taxtli bo'lgin. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Alloh akbar. Aytganingiz kelsin, nima ovqat endi bugun? Chalpaydan keyin oshmi yana? Bilmayman, bir gap bo'lar. Chalpayda hozir kim keldi? O'zim qo'g'irim nima qilaymi? Yo odam keldimi? Bor. Mardona ayol keldimi? Keldi. Xudo xolasa birgalikda ishlar qilamiz-da, bo'lmasa ona. Sog'lig'ingiz qanday? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qo'rqitmaysan endi. Kelinada, mani nam qo'rqitdi. Sen kovmadiyim. Sen kovmuyorsan ha. Yüreği bak kuvvet sana. Üyünde ona çıktı adamı. Ona salkem salkem beni onan bu kaldı. Ama onun üyünde adam köptü. Kam yemeydi. Köyle ara. Köyle ara. Ismala kaleye kutma. Ismala kutma. Sen canı sağ olsun. Ona bu mesela üstüme alıştırıydı. Nima ish bo'lsa qiling. Umidda, mana yetti uvor. Tozalab, ha? Chalpayda shunday olib chiqib, o'sha yerda pishirib, ha? Savatga to'berdim, olib ketdi. O'tdi yaxshi pishiryapti. Ha, ha, ha. O'tdi yaxshi yapti. Savatga to'berdim. No way, qoliga. Uf, oldim. Qo'lingizni yuvaldingizmi? Ha, yuvaldim. Qovoqdan qarati, xamir bormi yo'qmi? Bitta bor ekan. Borini yo'q. Baba. Qarachi, bunda yo'q bo'lsa kerak. Yo'q ekan. Yo'q, bunda olib chiqdik. Bir chekkaga tuk. Xo'p bo'ladi ona. Bir chekkaga. Nima bo'pti? Hech nima. Chiroylisiz ona. Yo'q, to'g'ri ayt. To'g'ri ayt. Asalsiz ona. Sen de. Dunyo malikasisiz ona. Ko'narin ma deyapti bu.
Azlar hazır barbir inamı yüge mihmola gel yaptı. Git cemaniyetler, narsalar bulup getirdi. Hazır tozalar çırralı kılıp mineralini ubur yakılamız. Hazır azlar. Birinci oranda şu ağır yüklerde götürmesinden bağlı tozalar çırralı kılıp tozalar kılıp tozalar kılıp. Aka, nima qilyapsiz o'nga chiqib olib? Bekindim, kimda bekinyapsiz? Kelmayman, o'xtaradim kelib. Iya, bunaqa qilmang-da. Ha, shunaqa qilmasam bo'lmaydi. Nimaga? Zerikdingizmi ishlardan? Bunaqa demang, hali. Oho! O'g'alar, o'g'ilachilar to'shaklarni ham ochib qo'yib yotgani. Kechqurun uxlaysizmi to'shaklar solib? Ha, bo'lmasa kinni ham urush bo'lsangiz, sekin tomga chiqib ketaverasiz. Yapıyor gorak ya. Damo yanıt. Bu yüzden çoğu tane yapıyor. Ne demek ya? Taş basıyor. Uluskan da tam yapıp yeter ki. Korku aşma o kadar. Ya ne demek? Kurmatlı o mesle. İş bile çıkan egen tepe yürüdü. Sotta da. Hadis de var egen de onu. Kelin. Kelin kegan nakin çeken yürüdü sovalar. Dunyoning g'ami bardoshi oltindan tilida bollar sizga bildirmaydi ko'zidagi nami dardini ichiga yutgan bu ayollar boshida oq tolar dunyoning g'ami bardoshi oltindan tilida bollar sizga bildirmaydi ko'zidagi nami dardini ichiga yutgan bu Azizlar, mana oshimiz pishdi. Endi ustalarga olib boramiz, doimgidek. Zavatanjamiz sog' bo'lsin. O'shga gapi. Oxirgacha mana shunaqa shirin ovqat qilib yuravering. Rahmat, rahmat. Mana nima aka? Masha bitguncha ham osh qilib bersangiz ham mayli. Rahmat, rahmat. O'zingiz ham. Men mazali chiqdi. Ham yerdirib ovqat yeyilu. Gapi yo'q. Sog' bo'linglar, rahmat. Ha. Ketaveraymi? Ho'p.
Ketma, qol degan. Yo'q qolayman. Qocha qo'y, hadi biroq kim ketib kelolmay. Ena. Ena, tayoq bilan bitta uring. Uring. Nima qilyapsan? Ketora sen kelora. Zarat. Borora de kelora, vadasi boshqa. Qazaytni keltagida g'umcha yug'umcha. Yuraydi dardi ham ancha. Men aytayin qulaqdan dengi g'aflatda borguncha. Oqilon oppog'ilon oydinda yotganin qani. Meni yomondan ayrilib yaxshini topgani. O, ena? Zamonaviy qo'shiqlari, ha? Enajon? Duoq berasimi? Bog'im bor, bog'im bor. Zahalar yorim bor. Sirdoshini aytarsan, kelganingda yuzlaringni aloyatan. Oyijon, oyijon, boshginam og'riydi-ya. Boshginangdan oying aylansin, nimalarga og'riydi-ya. Bozorlarda bo'lar emish, zargarlarda turar emish. Ana buni oti tillo bo'ldi, o'shanga og'riydi-ya. O'shanga og'risa, alam javon, alam o, alam. Oyijon, boshginam og'riydi-ya. Boshginangdan oying aylansin, nimalarga og'riydi-ya. Bozorlarda bo'lar emish, zargarlarda turar emish. Ana buni oti tillo uzuk, o'shanga og'riydi-ya. O'shanga og'risa, alam javon, o. Oyijon, oyijon, boshkina bor edi ya. Boshkina edi, oying aynasin, nimalar bor edi ya. Bozorlarda bo'lar emish. Ali, nima dirdi tuflini? Uni aytma, bag'man. Boshqa qo'shiq aytaylik ona. Esimdan chiqib qopti. Oye canım, oye cana, kulgine mağari diye, kulgineyden oyun yaynasın, nemeler gari diye. Bazarlarda kular imiş, zergerlerde turar imiş, ana bunu atı, tınla. Tınla bilerdik. O şenge ağri diye. Men kitob olib kelgandim. Ota-onani hurmat qilish haqqi degan. Telefon qilishyapti, na? 8. Adin duva tirich dedi. Mana qarang, biz insonni ota-onasini yaxshilik qilishga buyurdik, deyapti. Abdulloh ibn Umar Rasulullohdan rivoyat qilindi. Allohning rizosi otaning rizosidir, g'azabi otaning g'azabidir dedilar. To'g'rimi ena? Bahs ibn Hakim Rasululloh bobosidan rivoyat qildi. Rasulullohdan: "Ey Rasululloh, men yaxshiligimni kimga qilsam bo'ladi?" debdi. Onanga dedilar. "Men yana kimga qilay?" dedim. U kishi onanga dedilar. "So'ng men yana kimga yaxshilik qilsam bo'ladi?" dedim. U kishi onanga dedilar. 4-chi marotaba so'rasam, otangga va yaqin qarindoshlaringga dedilar. Naqa ekan ena? Masalan, menga bola bo'lib qolding. Ha. Ona? Qullu bo'lsin. Chiroyli bo'lib qopti joylaringiz, ha? Uborka bo'ldi. Uborka bo'ldi? Ha. Generalni, ha? Po'ruski to'sh gavorite da? Ruski yozing, znaite? Ruski, panimayte, ruski. Nima? Ruschani bilasizmi deyman? Sizdan yaxshi biladilar, ona. Bilmayman, gapir. Panyatna? Ruschani bilasizmi, deyaptilar. Panyatna? Da, deb qo'ying, da, panyatna deb qo'ying. Ha? Da. Mana ana, nuqta. Qayerdi? Adin dva tri chtiri, vosem devet deset. Molodes, onam. Ha. Deset. Desetmi? Ha. Qarang'i tushdi, duo qilib beras. Sinovlardan o'tdim mana. Tabriklaysizmi, ona? Siz tufayli-da, ona? Siz tufayli. Mayli. To'g'rimi? Sizning duolaringiz tufayli, onajonim. Ilohim, bexato bechgan, sog' salomat yurgin.
Tanzalarin sağ olsun, yüzlerin yara olsun. Bahli tahli bulu, bak kemalini versin. Allah'a bak, yetteki kelemen ona. İlacı ve sabahlara gelir. Hop buladı. Bu mesel, sen kemesin, ökeliş kıyın. Ne? Hop. Ben yakarım. İyi ana, sivikam uçtu. İyi, yandı. Ona, hayır kıpın. Hayır, hayır. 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 Like masamız. Yo yo, o dislike. Mündek kılın enem. Tepege yani. Çekil, çekil. Reis ünlü. Yo yo, mündek kılın. Yine like de puy. Like basamız din. Like din.